bugungi darsimizda suyakning mikroskopik tuzilishi haqida gaplashamiz hamda suyakni ko'ndalang kesmini olib unga mikroskop ostida qaraymiz hamda suyakka mikroskop ostida qaraganimizda mana bunday tuzilishni ko'rishimiz mumkin ya'ni mana bu yerga mikroskop ostida qarasak mana bunday tuzilmalar ko'rinadi hamda ushbu tasvirni biz tashqaridan markazga yo'nalgan holatda o'rganamiz va ushbu tasvirga parallel ravishda mana bu yerga struktur muhim elementlarni ya'ni tarkibiy suyakning tarkibiy elementlarini grafik ko'rinishida chizib boramiz demak tashqaridan ichkariga qarab yo'nalganimizda birinchi struktur muhim element bu suyak usti pardasidir va mana bu yerda ushbu suyak usti pardasini ko'rishingiz mumkin hamda ushbu suyak usti pardasi suyak to'qimasini oziqlantirishda ishtirok işte, etadi va shu sababli suyak usti pardasi qon tomirlariga boydir keling doskamizni pastiga ushbu suyak usti pardasini sxema ko'rinishida chizib qo'yamiz va navbatdagi struktur muhim elementga o'tamiz suyak usti pardasini ostida suyakning kompakt moddasi joylashgan va ushbu suyakning kompakt moddasi ikki qismdan iborat ya'ni birinchi qismi bu suyak plastinkalaridir ushbu suyak plastinkalari uh, suyak usti pardasini ostida joylashadi va bir biriga juda uh, ham zich hamda jips joylashgan plastinkalardan iboratdir va mana bu sxemamizda ushbu uh, kompakt moddaning plastinkalarini chizib qo'ydim va mana bu tasvirimizda ham ushbu uh, plastinkalarni ko'rishingiz mumkin chet el adabiyotlarida ushbu plastinkalar lamellalar deb nomlanadi va ushbu lamellalar suyakni halqasimon o'rab olganligi sababli ularning nomi lamella sirueksiyadir kompakt moddaning navbatdagi elementi bu astion va ko'rib turganingizdek astion mana bu yerda halqa ko'rinishida joylashadi hamda ushbu astion suyak kompakt moddasining struktur funksional elementi hisoblanadi va ushbu astionning adabiyotlardagi nomi gaverts tizimidir va keling bu yerga gaverts tizimi deb yozib qo'yamiz endi keling ushbu astionni kattalashtirilgan tasvirini ko'radigan bo'lsak demak mana bu kattalashtirilgan bir astion astion ham bir necha plastinkalardan iborat bo'ladi va ushbu plastinkalarning soni beshtadan yigirmatagacha yetishi mumkin hamda ushbu plastinkalarning nomi ham lamella lekin ular konsentrik lamellalar deb nomlanadi astionning markazida markaziy kanal joylashadi hamda ushbu kanalning nomi gaverts kanalidir agar astionni mana bu qismini kattalashtirib uh, oladigan bo'lsak demak mana bu yerda astionning kattalashtirilgan qismi hamda uning markazida markaziy kanal yoki gaverts kanali joylashgan va yuqorida aytib o'tgan lamellalarning joylashishi ya'ni konsentrik konsentriklamening joylashishi hamda markaziy kanaldan arterial qon tomirlar o'tadi shu bilan birga venoz qon tomirlar limfa qon tomirlari hamda nerv qon tomirlari aynan mana shu gaverts kanali orqali naysmon suyakka parallel ravishda ya'ni naysmon suyakning yo'nalishiga parallel ravishda pastga qarab yo'naladi gaverts kanalidan tashqari ko'rib turganingizdek bu yerda ko'ndalangiga tushgan kanallar ham mavjud va ushbu kanallarning nomi folkman kanallari deb nomlanadi va ushbu folkman kanallari gaverts kanallarini o'zaro bir biri bilan bog'lash vazifasini o'taydi va bu yerdagi qon tomirlar o'zaro bir biri bilan anastomoz hosil qiladi bundan tashqari yuqorida aytib o'tilgan lamellalar o'zaro bir biri bilan kichik kanalchalar orqali ulangan bo'ladi va keling bu yerga ushbu kichik kanalchalarni chizib chiqamiz va ushbu kanalchalar orqali mayda qon tomirlar suyak plastinkalari orqali bir biriga o'tadi va mana bu yerda ham ushbu mayda kanalchalarni ko'rishingiz mumkin va ushbu kanalchalar mana bu yerdagi bo'shliqlarni o'zaro bir biri bilan bog'laydi bundan tashqari ya'ni lamellalarning o'rtasida maxsus ko'lmakka o'xshagan bo'shliqlar yoki o'rindiqlar joylashgan va ushbu o'rindiqlarning nomi lakunadir va mana bu yerda ko'rib turganingizdek bo'shliq joylashgan hamda bo'shliqni ichida suyak hujayrasi ya'ni osteotsit joylashgan bo'ladi mana bu yerda ham osteotsitlarni ko'rishingiz mumkin ya'ni ular suyak plastinkalarining orasida maxsus bo'shliqlarda ya'ni lakunalarni ichida joylashadi va keling ushbu sxemamizga ushbu lakunalarni chizib qo'yamiz va lakunalarda joylashgan asteotsitlarni belgilab qo'yamiz demak biz suyakning kompakt moddasini tuzilishi undagi plastinkalar hamda astion bilan tanishib oldik va tashqaridan ichkariga qarab yo'nalishda davom etdik va kompakt moddadan so'ng suyakning g'ovak moddasi keladi suyakning g'ovak moddasi trabekulalardan iboratdir va keling bu yerga ushbu trabekulalarni yozib qo'yamiz va mana bu tasvirda ham ushbu trabekulalarni ko'rishingiz mumkin ya'ni g'ovak moddaning trabekulasi ushbu trabekulalar ustunlar ko'rinishida o'zaro bir biri bilan bog'langan va u suyak to'qimasining hajmini ya'ni bu yerdagi bo'shliqning hajmini kattalashtirishda ishtirok etadi va shu bilan birga trabekulalar suyak to'qimasini vaznini yengillashtirib beradi agarda suyak to'qimasi to'liq kompakt moddadan iborat bo'lganda u juda ham og'ir bo'lardi shu sababli bu yerda uh, g'ovak modda mavjud uh, va u suyakning umumiy vaznini kamaytirib berishda ishtirok etadi va yuqoridagilarning barchasi uh, suyak to'qimasi haqidagi qisqacha ma'lumot edi va o'ylaymanki siz bugungi darsimizdan so'ng suyakning mikroskopik tuzilishi haqida yanada ko'proq uh, bilimga ega bo'ldingiz